30-40 yoshdagi yigitlar ayni kuchga to'lgan, mehnat qilib o'ziga, oilasiga, yaqinlariga nafi tegadigan yoshdagi insonlar hisoblanadi. Ammo ana shu kuch g'ayratni bezorilik qilib, birovga zarar yetkazishga, bosqinchilik, talonchilik qilishga sarf etayotganlar ham afsuski bor ekan. Jizzaxda bosqinchilik hamda o'g'irlikda gumonlangan, ya'ni siz aytgan o'sha yoshdagi insonlar, 30-40 yoshdagi insonlar, 1983 va 1988 yillarda tug'ilgan 3 nafar fuqaroga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tafsilotlar galdagi lavhamizda. 3 kishi Toshkent Termiz M39 yo'lining Jizzax viloyat hududidan o'tgan qismida Sharof Rashidov tumanining Tog'chilik mahallasi yashovchi shaxsga jarohat yetkazish bilan qo'rqitib, 350 ming so'm puli va uyali aloqa vositasini tortib olganlar. Jabrlanuvchining ichki ishlar organlariga murojaati asosida tezkor qidiruv tadbirlari amalga oshirilib, gumon qilinuvchilardan birining shaxsini aniqlashga muvaffaq bo'lindi. Shuningdek, qonunbuzarlarning Cobalt rusumli avtomashinada harakatlanayotganliklari ayon bo'ldi. O'z navbatda ushbu avtoulov kuzatuvga olindi va Jizzax hamda Navoiy viloyatlari ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan jinoiy guruh Navoiy viloyatida qo'lga olindi. E'tiborlisi, bu paytda ular savdo do'konida o'g'irlik qilayotgan edilar. Sirdaryo viloyatining Yangiyer tumani va Yangiyer shahrida yashovchi gumon qilinuvchilar bilan o'tkazilgan tergovga qadar surishtiruv davomida. Ushbu shaxslar Toshkent Termiz M39 yo'lining Jizzax viloyat hududidan o'tgan qismida to'xtab turgan gazelning oynasini sindirib, haydovchini temir bo'lagi bilan urib, turli jarohatlar yetkazgan. Jabrlanuvchining uyali telefoni va 200 ming so'm pullarini olganliklarini ma'lum qilganlar. Xuddi shunday ularning Zarbdor tumanining Ravot mahallasidagi oziq-ovqat do'koni oynasini sindirib, noutbuk, televizor hamda 1 million so'mlik oziq-ovqat mahsulotlarini o'g'irlaganliklari isbotlandi. Hozirda gumon qilinuvchilarning boshqa viloyatlarda ham shu kabi qonunbuzarliklarga qo'l urganliklari taxmin qilinmoqda va surishtiruvlar o'tkazilyapti.